Sizga sovg'am bor. Voy, qanaqa sovg'a? Sizga xonadon xarid qildim. To'yimizdan keyin ikkalamiz maza qilib yashaymiz. Xohlasangiz ovqatlanib bo'lgandan keyin o'sha yerga borishimiz mumkin. Ha, shundoq mani ishim chiqib qoldi. Shundoq bormasam bo'lmaydi. Aha, xo'p. Qimirlama! Qo'yib yubor! Qo'yib yubor! Qo'yib yubor! Qo'yib yubor! Qo'yib yuborish narsa qilganim yo'q. Tur o'rningda. Hey! Yur. Ha, Bobur Omonov. Manzilga yetib keldingmi? Sen shohida yursang, biz bargida yuramiz. O'lja qopqonda. Men hech nima qilganim yo'q. Qo'linglarda hech qanaqa dalilinglar yo'q. Hech nima kelmaydi Bizda qo'ling. hamma yetarli dalillar bor. Yigitlar, olib ketinglar. Hey! Yur. Hey! Boshing ko'tarma. Qo'yib yubor! Hey! O'tir, o'tir. Kapitan Ergasheva, tabriklayman. Sen buni uddalading. O'rtoq boshliq, men kapitan emas, katta leytenantman. Yo'q, kapitan Ergashevasan. Rahbariyat bugun buyrug'ingni imzoladi. Muddatidan avval mana shu operatsiyada faol qatnashganing, anchadan beri kuzatuvimizda bo'lgan, hammaga o'zini har xil tanishtirgan Bobur Omonovni qo'lga olishdagi hissangni kamtarona mukofot bilan mukofotlashdi. O'tir, o'tir, O'zbekiston o'tir, o'tir. Respublikasiga xizmat O'tir, qilaman. hamma qarayapti. Alohida tabriklaymiz, qasamyodingni zalda rasmiy kiyimda qilasan. Hozir ketdik. Bu yerda emas, hozir ishxonaga boramiz. Yur. Xo'p.